Ko'pchilik bilgan va yillar davomida sinovdan o'tgan Changan yuk avtotransportlari endi Qo'qonda. Avtomashinalarning modellar qatori keng. Kuzovli, tentli, refrigeratorli, izotermik va boshqa turlari bor. Changan avtotransportlariga kuchli yapon dvigateli o'rnatilgan. 1 tonnadan 5 tonnagacha yuk tashish imkoniga ega. 2 yil yoki 40 ming kilometrga kafolat beriladi. Benzin va metanda harakatlanadi. Bu esa sizga iqtisodiy qulay va ekologik jihatdan ham to'g'ri tanlov. Sardor Avto Invest rasmiy dilerlik markazi qulay shartlar asosida ishonchli, zamonaviy va tejamkor yuk avtotransportlarni taklif etadi. Tanlovni qilasiz. Hujjatlar esa tez va oson rasmiylashtiriladi. Bizda Changan yuk avtomashinalarini 1 yildan 2 yilgacha foizsiz muddatli to'lov asosida xarid qilish imkoniyati mavjud. Boshlang'ich to'lov tannarxidan 50%. Changan sotib olishni bugun reja qiling va ertaga esa yuk tashishga kirishing. Manzil: Qo'qon shahri, Farobiy ko'chasi, 12-uy. Aloqa telefonlari: 90 kodi orqali 034 09 09, 90 kodi orqali 054 09 07. Mo'ljal: To'laboy svetofori va yangi masjid yaqinida. Ma'murbek avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchasida. Biz bilan tadbirkorlik boshlash qanchalar oson.